Davom etamiz. Oltinko'l tumanida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish maqsadida payshanba profilaktika kuni munosabati bilan huquq-tartibot organlari hamkorligida sayyor sud majlisi bo'lib o'tdi. Mavzuni navbatdagi lavha orqali davom ettiramiz. Sayyor sud majlisida hudud faollari, nuroniylar ishtirok etdilar. Unda so'z olganlar tomonidan sud huquq tizimiga oid yangiliklar, fuqarolarning huquq va erkinliklarini ishonchli himoya qilish borasida amalga oshirilayotgan izchil chora-tadbirlar haqida atroflicha ma'lumotlar berildi. Shu bilan birga aholi o'rtasidagi huquqbuzarlik va jinoyatchilikni oldini olish, ayrim fuqarolarning bilib-bilmay huquqbuzarlik sodir etib, jinoyat ko'chasiga kirib qolayotganligi hayotiy misollar bilan tushuntirildi. Shundan so'ng Oltinko'l tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limi probatsiya guruhining jinoyat ishlari bo'yicha Oltinko'l tumani sudiga kiritgan taqdimnomasiga asosan qator shaxslarning sodir etgan huquqbuzarliklari keng jamoatchilik ishtirokida muhokama qilindi. Xususan ayrim haydovchilar tomonidan sodir etilgan turli xildagi qoidabuzarliklar nafaqat harakat xavfsizligiga jiddiy xavf solishi balki og'ir oqibatli yo'l transport hodisalarining yuz berishiga sabab bo'lishi mumkin ekanligi ta'kidlandi va qoidabuzarlarga sud tomonidan qat'iy choralar belgilandi. Mahallelerdeki ağır tafiyedeki yaşlar, cinayet sadece içki mahalleliği bulunan şahıslar, cancelge şahalların ortasında profilakt tedbirler alıp bağırıldı. Profilakt tedbirler devamında sayar süt otkizilip, tümün probatisi grubunda hesapta türgen, ceza otu etken, nazarat asıdaki, sadır etken cinayetlerden uzun teşkil kulası çıkarıp, güzel iş yolu gibi kirgen 9 nefer şahıslar müddet devamının cezadan azalt kılındı. Bırak süt devamında tayinlenen cezanı otaştan boyun tavlayan 3 nefer nazorat ostidagi shaxslarning jazosi avvalroq jazo turiga o'zgartirildi. Sayyor sud majlislarida tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan to'planib sud muhokamasiga yuborilgan ma'mur huquqbuzarlikka oid ish materiallari ko'rib chiqildi. Ma'mur huquqbuzarlikka oid ish materiallarini ko'rib chiqish jarayonida oilaviy janjallar, qo'ni-qo'shnilar o'rtasidagi janjallar, shuningdek yo'l harakat xavfsizlik qoidalarini buzilganlik bo'yicha holatlari bo'yicha ma'muriy materiallar ko'rib, ularga tegishli jazo choralarini qo'llandi. Shuningdek, jarashgan oilalarning o'rtasidagi ishlar ogohlantirish bilan tugash bilan cheklandi. Shuningdek, tuman hududida qizil hududga kiritilgan mahalla fuqarolari yig'ini, mahalla faollari, mahalla beshiklari ishtirok etib, ushbu beshiklar bilan hamkorlikda profilaktik tadbirlar o'tkazib, jinoyatchilikni oldini olish, yoshlarni foydali ijtimoiy foydali mehnat bilan shug'ullanishga qaratilgan chora-tadbirlar belgilab olindi. Albatta, bu kabi sayyor sud majlislarini o'tkazishdan ko'zlangan maqsad aybdorga faqat jazo tayinlash emas, balki sodir etilgan jinoiy qilmishning kelib chiqish sabablarini tahlil qilish, fuqarolar o'rtasida huquqiy targ'ibotni kuchaytirish hamda jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olishda davlat va jamoat tashkilotlari bilan keng jamoatchilik hamkorligini yanada mustahkamlashtirish.